Dərslər davamında user experience deyilən sözünü işlətdim. Özü bu nəmə? Foydalanıcılar sizin saytınızə girgənindəki təsirotu, yəni saytınız tez işləyirmi? Aynan ula qədər bergən sözlər boyunca sizin saytınız kəp çıxdımı? Aynan ula qədərgən kontent sizin saytınızdə barmı? Yoki Google adaşıb, yoki siz özünüz atayın qaysıdır mavzuda özünüz saytınızı reklama qılıb çıxarıb qoydunuz. Məsələn, qandaydır hype bolğan mavzuda qıdırışdı. Lekin smart soatlarni saytini ko'rishdi. Bu ham yomon user experience ga kiradi. Bunga SEO javobgar. Saytingiz tez ishlashiga esa o'zingiz bemalol WordPressda turli pluginlar orqali, turli shartlar orqali tezlashtirishingiz mumkin. Hozir biz ko'radigan narsa saytni tezligini baholash. Buning uchun gtmetrics.com saytiga kiramiz. Mana Hold men şu joydan o'zimizni saytni yozamiz. Test qilinayotgan server lokatsiyasi Kanada degan, ya'ni Kanadadan turib Google Chrome'ni desktop versiyasidan saytimizga kirib tahlil qilib berishadi saytimizni tezligini. Saytni ochdi mana. Ili old foyes 3 baho degani strukturaga 79% bu 4 baho. Endi bu nimani bildiradi desa, mana top issues eng katta muammolar. Bu narsalarni hali tushunmasligingiz aniq. Properly size images tushunishingiz mumkin mana. Rasmlarni nima deydi, razmerlari juda katta bo'lib ketgan. Aslida 194 kilobayt bo'lsa 222 bo'lib ketgan resursda deb ko'rsatdi. Mana shu darajaga olib tushib shuna qilsangiz saytingiz tez ishlaydi demoqchi. Performance ga kirib bizga eng muhimi eng o'zgartira olishimiz mumkin bo'lgan narsalardan bittasi mana first content full paint. Bu 2-6 sekund ekan bizda. O'zi aslida 0-9 sekund bo'lishi mumkin ekan. 0-9 gacha olib tushib umuman bu saytni hamma talablarga javob berishingiz juda qiyin bo'ladi, ayniqsa WordPressda qilingan saytda, chunki siz dasturchi emasligingiz uchun kodni takomillashtirib, kodni soddalashtira olmaysiz. Ya'ni kodga kirsangiz, siz kodni tushunmaysiz. First content full paint o'zi nima? Mana bu yerdan ko'rishingiz mumkin, mana saytga kirgandagi birinchisi mana bo'sh ekran turadi. First paint birinchi bo'lib ochiladigan First content full paint bo'lsa, o'sha birinchi ekranda content chiqadigan ko'rinishi. Mana hozir agar ulgursam ketaman. Mana. Mana bu first content paint dedi. Birinchi tekst chiqdi-ku, eng zamonaviy smart soatlar va to'liq katalog. Hozir yana ko'ramiz. Yaxshilab e'tibor qiling. Mana bu bo'sh oyna. Mana. Birinchi bo'lib mana bu yashil rang, mana bu oq rang chiqdi. Bu first paint bo'ladi. Undan keyin birinchi bo'lib mana bu yozuvlar chiqdi va oxirrog'ida mana bu yigitni rasmi chiqdi. Bu first content full paint. Hozir bizda siz ko'rib turibsiz, ochiqchasiga aytganda yaxshi ishlab turibdi sayt. Lekin mana bu saytning talablari bo'yicha bu yomon emish. Men bu narsalarni o'zingiz ko'rib o'rganib chiqishingiz mumkin. Hozir bizning saytimizda sahifa o'zi bittagina bo'lgani uchun bu saytni talablariga javob berish, bunaqa murakkab narsalarga o'tmaymiz. Lekin shunaqa talablar borligini, shu sayt borligini, shunaqa xususiyatlar borligini bilib qo'ying. Keyingi videolarda murakkabroq saytlar tuzganimizda albatta bu narsaga qaytamiz.